Ben bugün Abdurra Uşak ile tanıştım. Honan deykeli. Tugilgan kuningiz bilan tabriklayman. Sog' salomat bo'ling. Hamisha ilhom parilari siz bilan bo'lsin. Yangi-yangi ijod mahsullari bilan hammani xursand qilib yuring. Toshkentga, O'zbekistonga ko'p-ko'p kelib turing. Iloyim, tug'ilgan kunlaringiz ko'p bo'lsin. Atrofingizda faqat sizni ardoqlaydigan, sizni tushunadigan, avaylaydigan odamlar ko'p bo'lsin. Tabriklayman. Umringiz sog' bo'lsin. Sog' bo'ling. Rahmat. Assalomu alaykum. Hazirligi hayli kun va talogayda O'zbekistonlik aziz sizlarga ko'rsatilgan bo'laklariga 27 bahor va hasrat til iloyim 100 yoshga kirganlarda shunday tabriklar chiroyli dastur xonamiz ustida o'tirib shunday chiroyli tilaklar bildirish albatta nasib etsin. Kechalarimizdan ijodlariga omad tilab qolamiz. Yaxshi farzandlar otasi bo'lsin deb bir nimadir kelajakda yaxshi inson bo'lsin deb. Rahmat. Tabriklayman yana. Ashbilar bilan haydaganlar yuraksa, yurtdoshlar, Instagram do'stlar. Bugün biz qadirdan ukamiz, shogirdimiz Abdurov Shohni tug'ilgan kunlari. Hozir Abdurov Shoh Toshkentda ekan, biz safarda edik. Ko'risha olmadik. Shu bois sizga tabrigimiz yo'llaymiz. Abdurov, umringiz uzoq bo'lsin. 100 yoshlardan oshib yuring. Ijodingizga omad. Hamisha elni, xalqni ko'nglini olib yaxshi muxlislarni orttirishingizni tilakdoshimiz. Yana bir bor tavallud ayyom muborak bo'lsin. Tabriklayman. 100 yoshlardan oshib yuring. Havolambar, assalomu alaykum. Xudo xohlasa, sizga tug'ilgan kuningiz ekan, tug'ilgan kuningizga chin yurakdan muborakbod aytaman. Sog' bo'ling, umringiz uzoq bo'lsin, yaqinlaringiz baxtiga hamisha sog' bo'ling, o'ylagan ezgu niyatlar, maqsadlar bo'lsa, mana shu niyatlarga erishib yuring. Hamisha mana shu nima deydi? Yil oxirigacha bayramona kayfiyat hech qachon sizni tark etmasin. Barcha-barchaga omad tilaymiz. Yana bir bor tug'ilgan kun muborak bo'lsin. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum avvalambor. Mana ancha yillardan beri mana nima deydi, doim ularni kuzatib borganman. Mana ertaga tug'ilgan kunlar ertaga. Xolisdan Abdurov xotiyamiz tug'ilgan kunlar ekan. Chin qalbimdan tabriklayman. Xudo xolisi Qirg'izistonga yana bir borganimizda albatta ko'rishib, ijodiy suhbatlar qilamiz. Omad tilayman. Oke, sog' bo'ling. Doim Alloh o'zi qo'llasin sizni. Ishlaringizni boshlang. Oke, sog' bo'ling. Sizga ham ijodingizga omadlar. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum azizlar. Ertaga Abdurov jon tug'ilgan kunlar, lekin biz bir kun avval uchrashdik. Xudo xolisi ertaga nasibsiz balki uchrasharmiz, balki yo'liga chin qalbimdan, chin yuragimdan, shaxsan o'zim hamda Bravo jamoasi nomidan, yuragimizdan, qalbimizdan tabriklab qolamiz. Umringiz uzoq bo'lsin, ota-onangiz baxtli, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yuzingizdan hech qachon kulgu tabassum aramasin. Yana bir bor tabriklayman Abdurovjon. Xalqqa duosini, xalqqa mehrini qozonishda har doim davom etib, biz sizga ishonamiz. Rahmat. Bugun ukamiz xushovoz xonanda Abdurov Shohni tug'ilgan kunlari, xush kelibsiz Toshkentga. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklaymiz. Uzoq umr tilaymiz, ishlaringizga omad tilaymiz. Mana bugun xursandchilik kun. Rahmat. E'tibor uchun. Qozog'istonda, O'zbekiston, Qirg'iziston uchta millat do'stligini shuddan ko'rsin. Abadiy bo'lsin. Abadiy bo'lsin, xalqlarimiz do'stligi abadiy bo'lsin. Tabriklaymiz. Rahmat opajon. Tanjaringiz sog' bo'lsin. Rahmat. Sog' bo'ling. Rahmat. Sog' bo'ling.